Birodar, ba'zida ishni ko'pligidan charchab malollanib ketasan. Bir yorug' kun ham bormikin, ish, hech ham bo'shamaysan. Birodar, ishingni ko'pligi baxt. Ishni ko'pligi muammo emas, ishni yo'qligi muammo. Bekarchilik muammo. To'g'rimi? Yurting tinch, taning sog', mehnatingga pulni berib turishdimi, ishlab maza qilmaysanmi? Ey o'g'il bola, peshanang tellab, yengini shimarab, bir ketmon chopmaysanmi chiqib turib? Ya bekar o'tiraveradi. Birodarlar, Ibn Sino bu ulug' tabib nima degan? Bekorchilik nafaqat jaholatni keltirib chiqaradi. Ayni paytda u kasalliklarning paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Bekarchi odamni kasal bo'lishi ham ko'p bo'ladi. Rohat, huzur, halovat bekarchilik, g'aflatdir. Bekorchilik mohir o'g'ridir. Aqlinga esa o'sha vahimali urushning o'rtasida qolgan o'lja nishondir.